Bu joy payg'ambar Yusuf alayhissalomning qamalgan makonlari deb hisoblanadi. Rivoyatlarga ko'ra, u yerda 7 yildan 12 yilgacha hayot kechirganlar. Tushish yo'li chuqur yer ostiga olib boradi va hali tashqaridan bu yo'l xavfli ko'rinadi. Uzoq tunnellar 3-4 kilometrgacha yer qa'riga kirib boradi. Shunda o'z-o'zidan savol tug'iladi. Qanday qilib bundan 4000 yil avval hech qanday texnikasiz bunday yo'llarni o'yib chiqishgan? Suvdek sokinlik, qadimiy tosh devorlar va yurakda faqat bismillah so'zi, ichkarida tor yo'laklar. Ayrimlar bu joyni aynan Yusuf alayhissalom qamalgan zindon deb hisoblaydi. Tarixchilar hali ham bahslashmoqda, biroq iymon bizga eslatadi, bu oddiy joy emas. Bu payg'ambar tarixidan qolgan iz. Demak, bu joy hurmat va tafakkurga loyiqdir. Siz nima deb o'ylaysiz? Haqiqatdan ham bu joyda payg'ambar Yusuf alayhissalom bo'lganmi? Fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun like bosib, obuna bo'lishni unutmang.